Şu münasebet bilen ben bugün ikide muhim farmanını imzaladım. Birinci farman. Yangilangan konstitutsiyamizning hayotga joriy etish ijrosini ta'minlash uchun uning mazmun mohiyatini xalqimiz o'rtasida keng targ'ib qilish bo'yicha aniq vazifalarini nazarda tutadi. Shu bilan birga yangilangan konstitutsiyaning 128-chi moddasida mamlakat prezidentiga berilgan vakolatidan foydalanib men ikkinchi muhim farmonni imzoladim. Unga muvofiq yurtimizda muddatidan ilgari prezident saylovi o'tkaziladi. Bunday qarorga kelish uchun qanday obyektiv zarurat bor degan savol tug'ilishi albatta tabiiy. Nima uchun qolgan 3,5 yillik prezidentlik muddatdan o'z tashabbusim bilan voz kechayapman? Chunki o'zingiz ko'rib turibsiz, asosiy qonunimizga muvofiq birinchidan hokimiyatning barcha bo'g'inlari isloq qilinib, ular o'rtasidagi munosabat va muvozanat jiddiy o'zgarmoqda. İkincidən, yangilangan konstitutsiyamız prezident, parlament, hukumat, vazirlar, hokimlar oldida kechiktirib bo'lmaydigan yangi siyosiy, ijtimoiy va iqtisodiy vazifalarni qo'ymoqda. Uchinchidan, xalqimiz bizdan barcha sohalarda g'oyat muhim va dolzarb o'zgarish va islohotlar kutmoqda. To'rtinchidan, dunyoda va mintaqamizda keskin va murakkab jarayonlar hukm surayotgan hozirgi vaziyatda to'g'ri va samarali rivojlanish yo'lini izlab topish va uni amalga oshirish eng o'tkir va dolzarb masalaga aylanmoqda. Shu munosabat bilan butun xalqimizga murojaat qilmoqchiman. Aziz va muhtaram vatandoshlar, barchangiz ko'rib turibsiz, oldimizda bugun yanada ulkan marralar qo'yilmoqda. Bundan buyon ham davlat va jamiyat hayoti, bugungi va kelgusi taraqqiyotiga oid har bir masala bo'yicha faqat va faqat sizlar donishmand, bag'ri keng xalqimiz bilan bamaslahat ish olib boramiz. Asosiy qonunimizda xalq davlat hokimiyatining birdan-bir manbai deb bejiz yozilmagan. Shu nuqtai nazardan yangilangan davlat hokimiyat tizimida xalqimiz yana bir bor aytaman. Faqat xalqimiz o'zi ishongan rahbarga mandat berishi maqsadga muvofiqdir. Rahmat.